Londonda katta bo'lgan o'zbek sifatida O'zbekistonning qadriyatlarini o'rganish men uchun juda muhim. Bunda oilam va atrofimdagi oilalarning hamjihatligi yordam beradi. O'zbekistonda nishonlanadigan katta bayramlarning biri Navro'zni ham Londonda nishonlashga harakat qilamiz. Bu yil men hatto o'zimning maktabimda Navro'z haqida katta prezentatsiya berdim. Bayramlarni nishonlashda o'zbek taomlarining alohida o'rni bor. Ko'k somsa, ayniqsa ko'k chuchvara biz uchun Navro'z timsoli hisoblanadi. Va albatta, sumalak ham. Bu taomlarni tayyorlanishini o'rganish ham bizga qiziq. Kelajakda bu taomlarni tayyorlashni va o'zimizdan keyingi avlodga o'rgatishni ham istaymiz. Navro'z Ramazon oyiga to'g'ri kelgani uchun katta bayram qilib nishonlay olmadik. Shunday bo'lsa-da, bizdan kichik uka-singillarimizga Navro'z haqida gapirib berib, ular bilan bayram ruhini yaratishga harakat qildik. Mana onam o'rgatdi menga Navro'zni urf-odatlarini. Har yil onam bilan o'rtoqlari Navro'zga katta qozonda simalak pishiradi. Bu yil Navro'z Ramazonga tushgani uchun hammasi hal qildi, hayitda pishiramiz. Aslida iftorlikni Navro'z dasturxoni atrofida qilishimiz ham esda qolarlik bo'ldi. Navro'z bu mening uchun bahorning boshlanishi, birdamlik, do'stlik va o'zbek milliy taomlari degani. Eng asosiysi esa o'zligim bilan bog'lab turadigan qadriyatlarning biri. Shuning uchun Navro'z mening qalbimga bir yaqin bayramlarning biri.